YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan Malifa va bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun kreativdasan, nima kreativdasan? Nimaga Minecraftdasan, nimaga Minecraft? Bugun men qishloqda ekstremal rejim o'tkazaman. Ya'ni mening qishlog'imga qarshi aniqlarda yana bitta qishloq bor. Yani bu mening qishlog'im, uyimni ko'rsatsam jilaverasiz. Uy buchi-buchi bo'lyapti, mana bu. Bu uy. What the fuck, mana gullar hidlab o'tiraman. Nima qayerga qarab, xullas o'zim quraman, o'zim nazoratim ostida bu uy maniki emas. Alfa o'zingga yaxshiroq uy qur deyishlari mumkin. Yo'q, men bu yoqda ham qishlog'im bor. Bu yer sotgan qishlog'im. Sotib ketadi, o'g'ri qishloq. Qishloq topamizmi, o'sha yerda do'st topamizmi, do'stlar bilan o'ynab. O'sha yerda ko'p qishloq ularni eshitishim bo'yicha sahroga kirib ketdik va yana bitta qishloq. O'g'ri mahalla bo'lmaydi ham. Qolib ketaversin, o'g'ri mahalla bo'lmaydi. Yigitlar bu yoqda yaxshi, o'g'ri emas. Tikanga o'tiradi, o'ladi, suradi. Tikanlar olib taylik. Hozir bu qishloqni, biz bu qishloqni yangilab zo'r chutki qilamiz. Uning uchun sizlar like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki endi men 70 mingta bo'ldim, do'stlar. What the fuck? Bro. 70 mingta bo'lding deb. Bizlar hozir mis kerak. Biza ukalarimiz bir terlab ketadi. What the fuck deyishlari mumkin. Bizlar mizda qo'yish boshlaymiz. Nimaga desalaring, bu issiq. Bu yomon sirpanadi. Qo'yish ham mazza sirpanib. Davay. Granny videolar tezroq chiqishni xohlasalaring, like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Mening videolarim Robloxgacha ham bor. Minecraftni bilaman, faqat chiqqanim kelmaydi. Dalasida nima gap, albatta. Aytgancha yozishni unutmanglar. Oldingi safarim aytgandim, ya'ni ana qaysi PUBG'mi, Counter'mi, mana shunday kelib, kayib, xullas bu yerga buni qo'yib chiqdik. Endi o'zimizning oddiy binolarga o'tamiz. Bu yerda yaxshiroq blok topolmadingmi deyishlari mumkin. Bu aynan mos keladi qishlog'imga. O'g'ri mahallasi menga kerak emas va shuning uchun qishlog'imni yangilashim kerak do'stlar, bilasizlar. Qishloq yangilanib turmasa dunyo yangilanmaydi. Shuning uchun qishloqni yangilanishim kerak. Sizlar esa bitta like tugmasini bosib qo'ysalaring, menga juda ham katta motivatsiya qo'shgan bo'lasizlar. Obuna bo'lib qo'ysanglar. Wow. Do'stlar, challenge videolarini chiqishni xohlasalaring, kardinal ikkalamiz like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoning asosiy homiysi kardinal Alfa haqida bo'ladi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Mahallamiz chegarasida mos ko'ryapman degan. Alfa nimaga kardinal desang, kardinal kim desalaring, videoning asos homiysidagi, ya'ni mening do'stim, lekin anularimga, videolarimga chiqmagan. Lekin o'shandan bloger bo'lganman. Undan emas, ikkalamiz bloger bo'lganmiz. Shunaqa qilasanmi, shunaqa qilasanmi, shunaqa bo'lasanmi? Stop. Do'stlar, sizlarga bitta yaxshi aytmoqchiman. Mening Telegram kanalim. U yerda mening haqiqiy ismim nimaligi va boshqa ma'lumotlarni shu yerdan olasizlar. Va davom ettiramiz. Xullas, mana bu yerlar to'g'irlab chiqish kerak degandek, bizlar to'g'irlayapmiz. 5 minut o'tibdi reklama qilgancha. Aytgancha, Telegram kanalimda haqiqiy ismim nima? Kamiga kardinalning haqiqiy ismi nima? Ligi haqida javob topamiz, do'stlar. Shuning uchun Telegram kanalim hozirda obuna bo'lib qo'ysalaring, Telegram kanaliga o'tish uchun oson yo'l sizlarga qilaman. Ularga знак qilib qo'ysakmi? Do'stlar, men mana shu qishloqda выживание qilaman hali. Va nima qilib tegladim? Uti puti mushukcha, mushuk, mushuk, mushukcha. Xullas, menga farqi yo'q. Житель lar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Житель lar aslida kimligi haqida ham javobini topaman. Granny videolar tezroq chiqishini xohlasalaring, like bosinglar va bizlar bo'ldik, tabriklashlar mumkin. Faqat uy qoldi. Uyimizni qurib bo'lsak bo'ldi, do'stlar. Biz qani nechta подписчик bo'ldi? Nechta подписчик? Xo'sh. Mana, do'stlar, kechqurundan bo'lyapti. Hozir zombi апокалипсис kelib qolsa, to'xtanglar, qishlog'imga ozgina zombi qo'ying. Mazzada zombilar bilan urush. Yo'yib, yo'yib deyman. Zombilar nimaga anu paydo qilyapsan, lekin yana baribir sen o'ldirish bilasan-ku desalar. Aytgancha kechqurun tushmasin. Ha, bo'ldi. Aynan endi yonmaydi, yo'q. Ular yonishda davom ettiryapti, bo'ldi. Do'stlar, sizlarga mana shunaqa Minecraft videolar juda ham ko'pdan ko'p yoqadi. Sizlar esa uni topolmaysizlar. Ey, golem bor ekan. Suray, suray, suray hammaga. Do'stlar, men bu yoqdan zombilarni qo'yib boshladim. Nima qilish bilasan? Biz golemga qarshi zombilar. Bu golemni o'ldirdik. Oxir qiyin ketdi. Kir, kir qishloqqa, kir. Hozir bizlar bu yerga zombi qilib omad sehriga sehrlangan narsalar yo'q. Ular bilan jangga tushamiz, do'stlar. Qanchalik qiziqli video davomida bilasizlar. Hozir bitta anu bir, ikki, uchta, to'rtta житель lar paydo qilish kerak, bo'lmasa bunday bo'lmaydi. Chiqib. Roma, Roma. Ey, житель lar, odammisizlar? Sizlar odam, odammi? Yo'q. Yo'q. Житель larga qarshi. Qancha? Qancha urushlar? Qancha zombilar? Men bu qishloqlarni yana anaqa qila olaman. Shuning uchun bu eng tepasiga chiqamiz. Bu minora, shu eng tepasiga chiqamiz. Anavini olamiz, kerakli o'zimizga narsa. Shamon. Jamon. Tovuq go'shtlar, steyklar. Voy, ko'rda turibdi-ku. Hello, pechenye olamiz. Kiyimlarga buni olamiz. Olaman. Buni olamiz. Sizlar like bosasizlar, obuna bo'lasizlar. Bizlar esa davom ettiramiz. Buni olamiz. Terminator bo'lamiz hozir. Do'stlar, bir narsani unutmadingmi desalar, yo'q, unutma. Qalqon. Ay, o'qlar uchtachasidan bundan olamiz. Shunday bitamizu, bitamizu. Qani-chi. Kallangga, xullas. Survivalga o'tamiz. Ё-моё, bular yarmiz. Ye. Bacham cho'g' ekan. Ish. Ye, qishloqlar ham zombiga aylanibdi. Bo'ldi, bildi. Bildi, zombilar bildi. Ra ra a a Roma Roma kashupa la la. Yordam beringlar, zombi apocalypse. Ra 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 a a. Pastda kimdir oshib ketmaganmi? Har ehtimolga bu, oy, jon ketishini pastga qachon tushaman? Menimcha, bitta житель uchun shuncha zombi, what the fuck? Eshik ochmaymiz. Shunchaki nima qilaman deyman, do'stlar. Bitta bu pastga bo'la kirib qolgan. Xullas, tezroq bo'lish kerak, ishni davom ettirish kerak. Buni olamiz, buni olamiz. Buni olamiz. Buni olamiz. Pastga tush, mana bunisini olamiz. Ishni olamiz, buni qo'yamiz. Uzoqroqda turamiz. Come on. Do'stlar, ko'rasizlar. Terminator ko'pligidan ko'pda. Yo'q, bir qavat. Do'stlar, shunday ketaveradi pastga. Pastda millionlab, balkim trillionlab zombilar bor. Qishloq qo'ygan qishloqlarim ham zombiga aylanib ketdi. Bitta uyga boltalarni shunday cho'qib yuborsammi deyman, yo'q, menda kamon bor. 3300 sehrlangan. Kamon ham bu asrab qololmasa kerak. Birinchi mushuk bo'lamiz. O'tay. Deydi, kamon. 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 Давай, bo'ldi. Xullas, do'stlar, shu video yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar. Kanalga obuna bo'linglar. Men sakradim. Zombilar kelinglar, sizlarga yem bor. Bo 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 bo. Bor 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 ey, bor bor bor. Xullas, do'stlar, video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Sizlar bilan Malfa.